Assalomu alaykum, hammaga kanalimga xush kelibsizlar. Bugun men o'zim haqimda qisqacha video olmoqchiman. Bu haqda kanalimiz a'zolaridan biri kommentariyada yozib qoldirgan ekan. Bundan juda ham xursand bo'ldim. Juda ham xursand bo'ldim, to'g'risi. Mening ismim Shahnoza. Turmushga chiqqanman o'tgan yili. Xudo xohlasa, turmushga chiqqanimga 1 yil bo'libdi. 9 oy bo'ldi hozir. Turmush o'rtog'im bilan sevishib, bir-birimizni tushunib, xarakterlarimizni o'rganib, 2 yildan keyin turmush qurganmiz. Turmush o'rtog'im bilan yoshimizda salgina farq bor, 2 yosh. Men 92-yil noyabrda tug'ilganman. Turmush o'rtog'im 94-yil iyunda tug'ilgan. Lekin mana shu 2 yosh bizni oramizga hech qanaqa bir zararli tomonini ko'rganim yo'q. Turmush o'rtog'im ismi Sanjar. Men turmush o'rtog'im Sanjar aka deb chaqiraman. Bir-birimizni juda ham hurmat qilamiz, yaxshi ko'ramiz, juda bir-birimizni yaxshi tushunamiz va ishonamiz. Bu o'rtamizdagi yosh farq umuman bizga sezilmaydi. Meni ko'rib turgan, tomosha qilib turgan tomoshabinlarga maslahatim, agar bir-biringizni sevsangiz, o'rtangizda ozgina farq yoshga nisbatan farq bo'lsa, men sizlarga maslahat beraman. Albatta, turmush qurishlaringni baribir sevib turmush qurgan yaxshi, bir-biringizni tushunasiz. Bunaqa mavzularda men maslahat berishni juda ham yaxshi ko'raman. Xohlagan vaqtingiz, qiynalib maslahat kerak bo'lgan vaqtda menga murojaat qilishingiz mumkin. Kommentariyalar orqali albatta men javob berishga harakat qilaman. Maslahat berishni juda ham yaxshi ko'raman. Harakat qilaman to'g'ri maslahat berishga. Biz hozirgi kunda Koreya davlatida yashaymiz. Men o'qishga turmush o'rtog'im ish sababli Koreyaga kelganmiz. Men 2017-yil noyabrda Koreyaga uchib kelganman. Turmush o'rtog'im esa 2017-yil iyun oyida kelgan. Orada 5 oy farq bor. Koreyani men juda ham yaxshi ko'raman, juda ham chiroyli. Har xil shaharlarga borishni yoqtiraman. Sayohatlar qilganimda videolarga olishni yaxshi ko'raman. Uni sizlar bilan bo'lishishni xohlayman. Rasmlarga tushishni ham juda yaxshi ko'raman. Biz 2018-yil avgustda turmush qurganmiz. Bunda qiziq bo'lgan voqea. 15 kunga O'zbekistonga borganmiz. Men kanikulda turmush o'rtog'im otpuska olib ishidan Koreyaga O'zbekistonga borib, 2-chi kun qiz maylisi bo'lgan borganimizda, 3-chi kun to'y bo'lgan. Shu bilan mehmon, kelin salom, to'y, kelinlik xizmatlari deysizmi, 9 kun bo'lgan. Ozgina bo'lganman men. Qaynotam uyida 9 kun bo'lganman. Shu bilan 10-chi kun Koreyaga uchib ketganmiz. 30 avgustda. Mana ko'rib turibsizlar, hozir Koreyada yashaymiz biz. Xudo xohlasa, 3-3.5 yildan keyin O'zbekistonga qaytish niyatimiz bor. O'zbekistonni yaxshi ko'ramiz. Koreyani ham juda yaxshi ko'ramiz. O'zim haqimdagi bo'lgan qisqacha videoyim mana shulardan iborat. Men boshqa nima haqida gapirishni bilganim yo'q. Agar sizlarga qiziqtiradigan savol bo'lsa, kommentariya yozishlaringiz mumkin. Maslahat kerak bo'lsa, har qanaqa maslahatga javob berishga men tayyorman. Harakat qilaman to'g'ri maslahat berishga. Videoyimni mana shu yerda yakunlayman. Kanalimni kuzatishda davom eting. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha, xayr.